Assalomu alaykum hurmatli talabalar, siz bilan yana uchrashib turganimdan xursandman. Bugun luminescent analiz darsimizning yana ikkinchi qismiga o'tamiz. Siz bilan qishloq xo'jalik fanlari nomzodi Shoira Ishoqova suhbatlashmoqda. Darsimizning rejasi: oziq-ovqatlarning luminescent tahlili, qishloq xo'jaligida luminescent tahlildan foydalanish. Birinchi navbatda luminescent tahlilning o'zi afzalliklarini ko'rib o'tamiz. Birinchi, bu luminescent tahlil birinchi navbatda yuqori sezgirlikka ega. Ikkinchisi, uning ekspressligida. Uchinchidan, alohida namuna tayyorlamaslik. To'rtinchidan, eng muhim xususiyati element va mikro aralashmalar izlarini ham aniqlab bera olishi. Mahsulotlarni uzoq saqlash va konservalar tayyorlashda dastlabki sotlash muhimdir. Bu usullar juda sodda bo'lib, ultrabinafsha va ko'rish sohasidagi qisqa to'lqin uzunlikdagi nurlar bilan yoritiladi. Shu yo'l bilan bodring, karam, kartoshka, apelsin, mandarin, limon va boshqa meva-sabzavot mahsulotlarining buzilish bosqichini oldindan aniqlanadi. Foydali sog'lom sabzavotlarni zamburug', mog'or va muzlab zarargarlardan ayirish mumkin. Oziq-ovqat mahsulotlarining sifatini tahlilida ham luminescent tahlil qo'llaniladi. Masalan, nurlanishiga qarab unning sortini topish mumkin. Unda qancha ko'p kepak bo'lsa, zangordan ko'kka aylanuvchi nurlanishi shuncha intensiv bo'ladi. Zarg'aldoq luminessensiyada undagi qora-kuya qo'shimchasini oson bilish mumkin. Kartoshkani luminessensiya qilish. Mana bu rasmda sarxil kartoshka va ko'karib qolgan kartoshka misolida ko'ramiz. 50-yillarning boshlarida bir necha olimlar kartoshkaning sifatini nazorat qilishni eng oddiy usulini ko'rsatib berishdi. Nima uchun aynan kartoshka? Chunki kartoshkani diqqat bilan qaraganda ham sifatsizligini aniqlash juda qiyin. Olimlar sog'lom sifatli kartoshkaga ultrabinafsha nurlarni tushirishganda kartoshka luminessentlangan. Shu narsa ma'lum bo'lganki, shu'lalanish kartoshkaning naviga ham bog'liq ekan. 70 xil navli kartoshkada tajriba o'tkazilgan. Kartoshkaning sifati buzilgan yoki fitofitoriy zamburug'lari bilan zararlangan bo'lsa, shu'la rangi darrov o'zgarganligi sezilgan. Sut, tuxum kukuni va baliq mahsulotlari sifatini ultrabinafsha nurlar bilan yoritib nazorat qilish mumkin. Yangi non, mana ko'rsatilgan luminessentlangan va mog'orlagan non. Mog'orlagan nonni ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi, lekin luminessentlangan nonni ko'rganimizda uning ba'zi joylari to'q rangda ekanligini ko'rishimiz mumkin. Luminessensiya orqali tuxum mahsulotlarining sifatini vizual ko'rish mumkin bo'ladi. Masalan, yangi tuxumlarning oq rangli po'chog'i qizil rangda ko'rinadi. Saqlangan tuxumlar yoki aynigan tuxumlar esa moviy rangda tovlanadi. Yangi sog'ilgan sutlarni yoki umuman sut mahsulotlarini luminessensiya qilinganda unda quyidagi farqlar, quyidagi shu'lalanishlarni ko'rish mumkin. Yangi sog'ilgan sut sariq rangda, qaynatilgan sariqroq, suyultirilgan sut esa xira sariq, achigan sut esa havo rangda bo'ladi. Endi sifatli tvorog esa sariqroq tovlanadi. Yaxshi tayyorlanmagan tvorog havo va binafsha tusda bo'ladi. Endi yangi go'sht bilan eskirgan go'sht luminessentlangan vaqtda farqlari shunday yaqqol ko'rinib turibdi. Bunda yangi go'sht to'q qizil rang bo'lib tovlanib tursa, eskirgan go'sht esa xira qizil rangda va orada oq shu'lalangan bakteriyalarning tasviri ko'rinib turibdi. Luminescent tahlilda tanlab olish usulida qishloq xo'jalik ekinlari va paxta turlari urug'larini yashash qobiliyati aniqlanadi. Suli, arpa, bug'doy, makajo'xori, sig'ir, qorag'ay, qora qarag'ay
Kedri urug'lari kurtaklari nurlanishlari rangi ularning yashash qobiliyatiga bog'liq ekan. Arpa yoki bug'doyning urug'i kurtagini 1% rodamin buyog'i eritmasi bilan ranglanganda yashash qobiliyati arpa kurtagi oq sariq, bug'doyniki sariq nurlanadi. Yashashga qobiliyatsiz urug'lar xira jigarrang nurlanadi. Insektofungitsid kasallik bilan zararlangan urug'larni saralashda foydalaniladi. Masalan, luminessensiya ta'sirida havo rangda shu'lalangan urug'lar bug'doyning sog'lom va pishgan donlariga xos bo'ladi. Kasallangan donlar esa yorqinroq ranglarda tovlanib turadi. To'liq bo'lmagan, nam tortib qolgan donlar sariq ko'rinishni oladi. Mevalarning sarxilligiga ko'ra tahlili. Bunda yangi mandarin to'q zarg'aldoq rangda luminessensiyalansa, ko'zga ko'rinmas mog'or bilan zararlangan joylar esa havo rangda ko'rinadi. Limon. Sog'lom limon sap-sariq havorang tusda, chirishning boshlang'ich darajasi bo'ladigan bo'lsa, odatiy yorug'likda uncha sezilmaydi. Ultrabinafsha nurlarda to'q havorang yoki havorang nuqtalar bo'lib ko'rinadi. Chiriganlar esa zararlanish markazida to'q havorangli moviy yoki sariq hoshiyali dog'lar hosil bo'ladi. Apelsin. Sog'lom apelsinlar sariq, och havorang tusda ko'rinadi. Chirishning boshlang'ich darajasida to'q havorangli nuqtalar ko'rinishda bo'ladi. Chiriganlar esa to'q havorangli moviy hoshiyada va keng hoshiyali yorqin sariq rangda ko'rinadi. Go'sht va qiyma mahsulotlarining luminessensiya ko'rsatkichlari bilan mana tanishishingiz mumkin. Endi qishloq xo'jaligida ko'p foydalanadigan makroluminessent usulini ko'rib chiqamiz. Ushbu usulda ayrim zararkunandalar tomonidan zararlangan urug', ko'chat va qalamchalarni zararlanganini aniqlashda ishlatiladi. Bu zararkunandalar quyidagilar: karantin osti urug'lari, shu jumladan Xitoy donxo'ri va Braziliya urug' xo'ri. Bularning tuxumlari hamda ombor uzun buruni tuxumlari yarqirab luminessentlanadi. Bulardan tashqari qizil qonbit va unsimon qurtlar chiqindilari ham qalamcha va ko'chatlarning yoriqlarida yaxshi luminessentlanadi. Bu usul qo'llanishda maxsus apparaturalardan foydalaniladi. Agar urug' namunalari ko'p bo'lsa, unda maxsus xonalarda saqlash lozim va bu xonaga maxsus transportyor moslama o'rnatilgan bo'lishi kerak. Urug' bunkerga solinadi va asta-sekin maxsus motorchi yordamida ishlayotgan transportyorga tushadi va nurlanish manbaidan o'tgan sayin zararlangan urug'lar ko'zdan kechiriladi. Zararlangan urug'lar ko'rinishi bilan transportyor to'xtatiladi va urug'lari pinset yordamida keyingi entomologik tahlil uchun olinadi. So'ngra transportyor yana ishga tushiriladi. Shu bilan qisqacha ma'ruzamiz o'z yakuniga yetdi. O'z-o'zini nazorat savollari bilan tanishishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana ko'rishguncha xayr.